چادم. 35 تی پاستا کیلش پولاده. 35 تی پاستا کیلش پولاده. 35 تی پاستا. 35 تی پاستا ماشینامس کیلش پولاده. حالا من دیدیگان دوستار مسولت منه. 35 تی پاستا ساتلاده پول نکرسته سیپل گیان. تلفن نمبرز من 2006 قشر ماشین بازار دن جی سی وی رنگ دیگه نکسیا کورام است نکسیا برشک بازار چون بر دانه دن لایک 55 تی پاستا تلفن کلا ارسون ها 55 تی پاستا تلفن نمبرز ایت وارس 90 لی 220 دوستار قشر ماشین بازار دن 2006 چیل لشتر چکار لیان آخر 2008 نکسیا کورام است قشر ماشین بازار دن البته ویتالیا سلام علیکم خانم گه سرای توی کانال کوزه تابسی یوتیوب تگه با من سلر بلن خردم ویدیو کوچ بی خال مرادب qarshi mashina bozoridan qo'ldan kelgancha arzonlardan egalardan video qilyapmiz. Musavvirda yurib non topish oson emas. Shu sababdan arzonlardan egalardan ko'rsataman, tozalardan. Demak, ko'p kuttirmang, videomizni boshladik. Kanalga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib, like tugmachasini bosib qo'ysangiz, biz sizdan xursand bo'lardik. Demak, obuna bo'lamiz, video boshidan bir donadan like ayamaymiz. Demak, video ketdik. Hozirroq tiqilinch bo'lyapti do'stlar 2009 Nexia 2 ko'ramiz. Nexia 2 qishloq bozori uchun bir donadan lay ayamaymiz. 2009 edim aka? 2009. 1.6 motorda donus akkumulyatorimiz o'rtacha turibdi, gidrolikamiz bor, metan ustanovka qilingan, metan bor. Qaramiz yaxshi turibdi. Tumankalarimiz yo'q aka. Mashina polni kraska sepilgan. Qo'ldan kelgancha arzonlaridan. Balonimiz o'rtacha turibdi, yomon emas. Chiqilib yomon emas. Metan bor. Metan ustanovka qilingan, taglarini ko'ramiz. Hozir taglari yomon emas. Chirgan joylar yo'q. Kuch bor ekan, dam kirib qolasizda. $40 million savdosi bor, ha? Orqadan ko'rinishi. Probek noto'g'ri 37 ming ko'rsatyapti, noto'g'ri. Torpedamizda qirilgan, chizilgan joylar yo'q, yaxshi ekan, yomon emas. Audio sistemamiz ishlab turibdi. Mana sklopadyomlarimiz joyida. 40 million aka savdosi bor. Mashinamiz polni kraska sepilgan. Udarlachi yo'qmi? Ol tomonda chaqa chiqa udar bo'lgan. Nech pul so'rayapmiz? Oxiri to'xtagan joy. 40 ham kelishamiz. 35 ta kelishadim. 35 ta pastga kelishib qoladi. 35 ta pastga kelishib qoladi, ha? 35 ta pastida. 35 ta pastda mashinamiz kelishib qoladi. Olaman deydigan do'stlarimiz bo'lsa mana. 35 ta pastda sotiladi, polni kraska sepilgan. Telefon nomeringizni aytib o'rasiz. 91 lik 468 25 25. Mana shu nomerlarga bog'lanamiz. Olaman deydigan do'stlarimiz bo'lsa, aloqaga chiqamiz pastdagi nomerlarga. Bo'lmasam keyingi mashinaga o'tamiz. Bir donadan like ayamasdan kanalni yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishingizni so'rayman. Motorlarimiz yog' yemaydimi aka? Yo'q, yemaydi. Yog' yemaydi. Do'stlar, qarshi mashina bozoridan 2006 yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi Nexia 1 ko'ramiz. Nexia 1 ishqi bozor bir donadan laykni bosamiz. 2006 yilda ishlab chiqarilgan Sonus Trommelorda motorimiz propanda yuradi mashina. Gidrolikamiz bor, akkumulyatorimiz o'rtacha holda turibdi. Faralarimizda qirilgan, singan joylar yo'q. Tumankalarimiz bor. Balon keladigan bo'lsa, balonimiz ancha xizmatingizni qiladi. Yaxshi balon, mana shu ham. Mexga balon qo'yilgan ekan. Xo'p, propanda tabletka adashmasam, mana tabletka ekan haqiqatdan. Kulchimiz, kulchimiz yo'q ekan, damkratimiz bor. Bir dona kulch 25 ming turadi. Taglari yaxshi turibdi. Faralarimiz ham yomon emas. Orqadan ko'rinishi yomon emas. Aka, kraskachi? Krilo kapotda. Krilo kapotda bor, qolgan joy toza. Toza. 149 ming probek, halol probek. Mana torpedamiz. Yaxshi turibdi. Torpeda zashniklar bor. Mijikar pulut. Ko'rishlaringiz mumkin. Salonimiz yaxshi turibdi, yomon emas. Narxini qancha aytayapmiz aka? 55. 55 savdosi bor.
Bermagan narxingiz bo'lyaptimi? 48 ga berman. 48 millionga naqdga berilmadi. 48 ga jetcha qo'ysa chiqadi. Hoziroq. 48 ga qo'ysangiz chiqadi. Telefon nomeringizni aytib yuborasiz aka. 99lik 572 0777. Aloqaga chiqamiz. Olaman deydigan do'stlarimiz bo'lsa, mana mashina Nexia 1, 4 ta balonimiz yangi turibdi. Mashina propanda faqat 2 ta krilosiga kraska bor. Krilo kapot. Krilo kapotga bora. Variantga chiqadimi? Qayerda mashinasi? Qarshiniki mashinasi. Qarshini mashinasi. Aloqaga chiqamiz, bo'lmasam bir donadan like ayamaymiz. Kanalingiz bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishingiz so'rayman. Mana Nexia. Keyingi mashinaga o'tamiz, bo'lmasam mana 2006 qashi mashina bozoridan JCB rangdagi Nexia ko'ramiz. Nexia 1 shiq bozor uchun bir donadan like ayamaymiz. Mana 2006-yilda ishlab chiqarilgan dona sporu 5 motorda konditsionerimiz bor. Akkumulyatorimiz o'rtacha holda turibdi, gidrolikamiz bor. Mashinamiz propanda yuradi. Propanda ekan mashinamiz. Paralarimiz yaxshi turibdi, tumankamiz bor mashinaga. Balon keladigan bo'lsa, balonimiz yaxshi turibdi. Ancha xizmatingizni qiladi, muammo yo'q. Ancha manas. Tagini ko'ramiz. Bu propan bu. Yerash kerak bu. Hali. Benzin edi aka. Hop. Kechib ketdi. Bozorga tushdi. Shu yerda meta qo'ysam, yetanim ham bor edi. Propan. Propan 65 talik propan bor. Oynalarim, oynalar tonirovka bo'lgan. Kommentariyaga ham ko'p aqllilar ko'payib qopti. Urgasmasdan xitrlar. O'zimizda adosh obunachilarimiz bor, hech qachon ko'p bunday yozmaydi. 461 ming probek, probegimiz. Mayli xitrlarga ham xudo insob bersin. Boshqa hech narsa demaymiz. Qancha bo'lyapti aka sizdanmi? Yo'q. Audio sistemalarimiz joyida turibdi. Chiroyli qilib chiqolat o'qib qo'yilgan, ko'rishlaringiz mumkin. Qimmat chiqolat o'qib qo'yilgan ekan. Oldin video boshidan aytganman, video videoda xato kamchiliklar bo'lsa, uzr. Shuni tushunmasdan ko'pchilik kommentariya yozyapti. Shunkamiz yo'q. Aka kraskachi? Aka kraskachi? Kraska birikta pitnosi bor ekan. Birikta pitnosi bor, chaqa chiqib pitnomiz bor ekan. Nech pul so'rayapmiz aka? 50 million deyam. 50 savdosi bor. Bermagan narxingiz bo'ldimi aka? 44 million uydan bermadim. Uyga 44 millionga bermadingiz-a? 44 million qilishdi, uydan bermadi. 44 ga qo'ysa chiqadimi? 44 tepasida. 46 bo'lsa berib yuboriladi mashina. 46 millionga mana JCB rangdagi Nexia 1 olishingiz mumkin. Mashinamiz xullas chaqochqo pitnosi bor, 4 ta balonimiz yangi, propanda yurar faqat. Telefon nomeringizni aytib yuborasiz. 99lik. 99lik 508 508 0018. 0018. Telefon qilishingiz mumkin. Bog'lanib savdosini qilib olishingiz mumkin. Olaman deydigan do'stlarimiz bo'lsa, agar kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishingiz so'rayman. Bizi kanalda juda ham ko'p mana shunaqa mashinalar chiqadi. Demak, videomizni o'tkazmaymiz, keyingi mashinaga o'tamiz. 2012 JCB rangdagi Nexia 2 ko'ramiz. Nexia 2 shiq bozori uchun mana JCB ko'payib ketdi. 2012 mana ko'rishingiz mumkin. Donus 1.6 motorda 3-chi pokoleniya metan bor. Konditsionerimiz ishlaydi, konditsionerimiz ishlayotgan. Dilkor akkumulyatorimiz yashilchasi yonib turibdi. Qaralar yaxshi turibdi, yomon emas. Tumangalarimiz bor. Balon holatiga keladigan bo'lsak, balonimiz ancha xizmatingizni qiladi. Balon yaxshi turibdi. Polni shunga bo'lgan. Mana metan bor. Ha, yopishtirilgan ekan bu. Shunka bo'lgan, polni shunka bo'lgan. Shunka bo'lgan ha mashina. Polni. Oldi kapot hammasi bo'lgan. Shunka bo'lgan ekan mashina. Bo'l yopmang bo'lmasa. Kraskachi aka? Kraskasi oldi kapot bilan tumshuqchasi bor ekan. Oldi kapot krilon tumshug'iga bor ekan.
Bana 239.000 probek. Tarpeyda yaxşı durupdi, yomanmaz. Hop, magnetofonumuz, fanş magnetofon. Qimmatroq magnetofon. Polik rezina bor. Stiklopadyomni qarab, joyida turibdi. Lasetti sidini aytib o'taman. Mana salonni ko'rishingiz mumkin. Nechta pul so'rayapmiz aka? 13 ga kam bor. Manshada ozroq ishi bor ekanda, to'g'rilab olish kerak. Qilingan, kirasga qilinmagan. Kirasga qilinmagan ekan. 63 savdosi bor. Savdosi bor. Bermagan narxingiz bo'libdimi? Yo, hali so'rashgan yo'q aka. Hali so'rashmadi. Nechta pulga chiqadi oxiri? Endi oxir kelishamiz. Dangaligi 55 ga sanasmi? Yo, 55 bo'lmaydi aka. 55 tepasida telefon qilaversin, ha? 55 tepasida telefon qilaversin. Telefon nomeringizni aytib yuborasiz. 90lik 721 721 4006. Qayerda mashinasi? G'uzor mashinasi. G'uzor mashinasi. Aloqaga chiqqanmiz, bo'lmasam kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib like tugmachasini bosib qo'ysangiz, biz sizdan xursand bo'lardik. Mehnatni qadrlagan holda albatta mehnatimiz qadrlanmaydi degan insonlar ham ko'payib qopti. Mayli, Alloh insof bersin hammaga. Ko'ramiz, bo'lmasam keyingi mashinaga o'tamiz. 2008 Nexia ko'ramiz. Qarshi mashina bozordan albatta. Metallik rangdagi 2008-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Mana 2008 soni surambilarda 4-chi pakelina metanimiz bor. 3-chi pakelina ekan, uzr so'rayman, 3-chi pakelina delkor akkumulyatorimiz o'rtacha holda turibdi. Soni surambilar yaxshi motor, mana shu motor. Faramiz yaxshi turibdi, yomonmas. Balnishga joyi yo'q. Tumankalarimiz bor. Balon keladigan bo'lsak, balonimiz o'rtacha turibdi. Yomon emas, yaxshi emas. Metan zo'r qilingan ekan, ha? Ochingda bitta. Otaz bariga topasiz. Ana. Ana metan balon, yangi ekan metan balon. Taglari yaxshi turibdi. Yomonmas. Kraskachi? Yo'q, tog'a. Yo'q, ha? Bir tomchi kraska yo'q. Tonirovka qilingan oynalar. ₺45000 ko'rsatyapti. 46000. Tarpedamiz yaxshi turibdi. Audio sistemalarimiz bor. Ana hozir so'raymiz, nech pul ekan narxini? Toza ekan, 46000 probek. Shumkalarimiz bor ekan. Mana shu yerda shumka bor ekan. 4 teshikda shumka bor. Bagaj ham shumka qilingan ekan, Buxoro nomerida turibdi. Nech pul ekan, tog'a? 70 savdosi. 70 savdosi bor, ha? Bermagan narxingiz bo'libdimi? 63 so'radi. 63 so'radi, bermadiz naqdga. 63 tepasida kelishib qoladi. Ha, 63. 63 ga qo'ysangiz, mashina olib ketasiz. Telefon nomeringizni aytib yuborasiz. 97lik. 97lik. 799. 799. 68-67. 68-67. Mana shu nomerlarga bog'lanasiz, bo'lmasam aloqaga chiqamiz. Qayerda mashinasi, tog'a? Chiroqchi. Chiroqchi mashinasi. Chiroqchi mashinasi. Bo'lmasam aloqaga chiqamiz, mana olaman deydigan do'stlarimiz bo'lsa, jichcha qimmatroq albatta. Pastroq so'ravorasiz, kelishib qoladi.